Mutaxassislarning fikricha, yadroviy arsenallarga ega 9 ta davlat 2024-yilda bu qurollarni ishlab chiqarishni sezilarli darajada kuchaytirgan. Yaqinda Euronews nashri Stokgolm xalqaro tinchlik muammolarini tadqiq qilish instituti inspektorlari tahlillarini e'lon qildi. Hisobotda yozilishicha, global keskinliklar va mintaqaviy mojarolar fonida so'nggi 12 oy ichida yadroviy qurollar soni ortgan. Bugungi kunda dunyo bo'yicha yadro qurollari zaxirasi 9614 ta jangovar kallakni tashkil etadi. Bu raqam o'tgan yilga nisbatan 0.3% ga ko'pdir. Xitoy va Qo'shma Shtatlar o'rtasidagi yadroviy qurol bilan bog'liq masalalar bo'yicha keskinlik mavjud. Bunga AQShning Tayvanni qo'llab-quvvatlashi, shuningdek Xitoyga qarshi iqtisodiy sanksiyalar sabab qilib ko'rsatilmoqda. E'tiborli jihati, Amerika Qo'shma Shtatlari va Rossiya 2026-yilgacha yadroviy qurollarni kamaytirishga va'da berishgan. Ma'lumotlarga qaraganda, Rossiya va Qo'shma Shtatlar hali ham dunyodagi yadro qurollarining qariyb 90% ga ega. Bir necha hafta oldin hukumat AUKUS dasturi doirasida 12 ta yangi atom suvosti kemalarini qurishga sarmoyalar kiritilishini e'lon qildi. Britaniyaliklar buni o'sib borayotgan tahdidlarga javob deb tushuntirdi. Sarmoyaning ko'lami 17.5 milliard yevroni tashkil etadi.